Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz. Har doimgidek bizga yangiliklarimiz kelishi davom etyapti. Mana bu sumkamizni qaranglar, qanaqangi chiroyli. Bu sumkamiz ichida par ko'rpa, простыня va ikkita наличка si bor. Sumkalarni qaranglar, qanaqangi chiroyli. Hozir par ko'rpamizni sizlar bilan birgalikda ko'ramiz обзор ini. Sumkasini o'zi ham juda ham chiroyli, mana shunaqangi кожа li. Mana, hurmatli xaridorlarimiz, par ko'rpamizni mana bu наличка si, mana ikkala наличка ni chekkasida ham mana shunaqangi chiroyli кружева li joylari bor. Materiallari satin, umuman sintetika yo'q. Qaranglar, qanaqa chiroyli turadi. Bu набор imizni par ko'rpasi, ichlari холофайбер. Par ko'rpamizni mana oyoq taraflarida mana shunaqangi полный uzun ketgan кружева lari bor. Mana qaranglar, material aytib o'tganimdek satin, mazza qilib yuvib-yuvib ishlatasizlar. Ichlari холофайбер. Mana yuvganlaringda yig'ilib ham, to'planib ham qolmaydi. Undan umuman xavotir olmang. Набор imiz mana bu простыня lari. Mana qaranglar, 2,5ga 2,5 divanda ikki tarafidan mana shuncha mana tushib turibdi. Mazza qilib ishlatasizlar. Katta divanlarga ham bemalol to'g'ri keladi. Sifatlari, ko'rinishiga gap bo'lishi mumkin emas. Umuman sintetika yo'q. Har xil расцветка lardan sotuvda bor.